Mamlakatimizda koronavirus infeksiyasi bilan kasallanish holati keskin oshib ketganligi, jumladan ushbu ko'rsatkich 1-iyuldan 7-iyulga qadar 2168 nafarni tashkil etishi karantin talablarini qayta kuchaytirish kerakligini taqozo etdi. Maxsus komissiyaning 33-soni bayoniga asosan 10-iyuldan e'tiboran butun respublikamiz qizil hududga aylantirilganligi, jumladan Xorazm viloyatida ham koronavirus pandemiyasi keng tarqalishining oldini olish borasida ko'rilishi lozim bo'lgan chora-tadbirlarni qayta kuchaytirishga sabab bo'ldi. Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi, harbiy qismlar, Milliy gvardiya va boshqa tegishli organlar tomonidan kuchaytirilgan tartibda vaqtinchalik postlarda qayta nazorat o'rnatilib, viloyat hududida harakatlanayotgan avtotransport vositalarining bemaqsad yurmasliklari, maxsus ruxsatnomaga ega bo'lgan avtotransport vositalarigina harakatlanishlarini ta'minlash maqsadida qo'shimcha chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Transport vositasini, ya'ni hozirgi kunda 7dan 10 acha transport vositasini ishga borib kelish uchun ruxsat etilgan Respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan sizlar shu transport vositasini sat 10 dan keyin harakatlanishga stikeringiz bormi, ruxsatnomangiz? Yo'q, shuni hozir stamp patradik. Stikersiz transport vositasini boshqarishingiz mumkin emas-ku, hurmatli haydovchi. Sizni hozir birinchi safar ogohlantiraman. Bundan keyin transport boshqarsangiz, belgilangan tartibda chora ko'ramiz. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeks 54. Marhamat, aylanib berasiz orqa. Hurmatli haydovchi, yo'lingiz bexatar bo'lsin. O'zingiz va yaqinlaringiz sog'ligiga e'tiborli bo'ling. Oq yo'l. Rahmat. Amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar doirasida viloyat hududidagi vaqtinchalik postlarda qayta kuchaytirilgan nazorat o'rnatilib, ertalab soat 10:00dan e'tiboran maxsus ruxsatnomaga ega bo'lmagan stikersiz avtotransport vositalarining harakatiga chek qo'yilmoqda. Hozirgi kunda ishga borishingiz uchun soat 07:00dan 10:00gacha harakatlanishingiz kerak-ku, hurmatli fuqaro. Respublika maxsus komissiyasining qarori chiqqan. Shunga asosan sizlarni shahar hududiga qo'yib yuborib bilaman. Yoshlarimizga mana shu ko'chalarda iloji bo'lsa, ehtiyoj bo'lmasa, umuman chiqarmasalar, ya'ni buning uchun ota-onalarimiz o'sha bolalarni katta yoshdagi bo'lsa, kichkina yoshdagi qarovsiz qoldirmasdan ularni ko'chaga chiqishlarini nazorat qilsalar, biz mana shu koronavirus, ya'ni pandemiyasini birgalikda yengamiz. Ota-onalardan, eng avvalo kattalardan iltimos qilamizki, mana shunga o'zlarining hissalarini qo'shsalar, bu narsalarni hammasini Xudo xolasa yengib o'tamiz. Yana bir narsa, mana shu yo'lda yurgan mana haydovchilarimiz bo'lsin, umuman yo'l harakat qatnashchilari bo'lsin, mana shunga o'zlarining hissalarini qo'shsalar, ham harakat xavfsizligi ta'minlangan bo'ladi. Ham yurtimiz gullab yashnab, buni yengib chiqamiz. Viloyat yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasidan Saftor Kamiljonov. Hurmatli fuqaro, 10-iyuldan karantin qoidalari kuchaytirilganligi sababli sizdan o'zingiz va yaqinlaringiz sog'ligiga e'tiborli bo'lishingizni so'raymiz. Boshqarmamiz nomidan ushbu tibbiy niqob bilan Xorazm viloyati ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bemaqsad harakatlanayotgan transport vositalari aniqlanib, haydovchilarga qayta kuchaytirilgan karantin talablari tushuntirilib, ogohlantirilmoqda. Hozir karantin qoidalari kuchaytirildi, o'zingiz xabaringiz bor, Respublika maxsus komissiyasining qarori chiqdi. Iloji boricha atestni 65 yoshdan katta odamlarni olib bermang. O'zingiz xabaringiz bor-ku, Respublika maxsus komissiyasining qarori chiqqan. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Olib borilayotgan mazkur chora-tadbirlarning barchasi har bir inson salomatligini ko'zlagan holda amalga oshirilmoqda. Shunday ekan, bunga javoban har bir fuqaro o'z uyida qolish orqali bemaqsad ko'chada harakatlanmasdan o'zi hamda yaqinlari salomatligini asrasa, nafaqat viloyatimiz, balki butun respublikamizda koronavirus pandemiyasi keng tarqalishining oldini olishga o'z hissasini qo'shgan sanaladi. Shunday ekan, uyda qolish orqali, karantin talablariga qat'iy amal qilish orqali o'zingiz hamda yaqinlaringiz salomatligini asrang.